Assalomu alaykum. Agar mana shu aralash pulimizni sanab bersangiz, mana shu jaziradan bitta lavash sizni tekinga beramiz. Oling. 200, 202, 300. Aka, to'l aka. Xo'p, rahmat. Sog'. Hozir mana akani oldiga boramiz endi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, o'zi mana shu aralash pulimizni sanab bersangiz, mana shu lavashni sizga tekinga beramiz. Ha, aralash pulmi? Ha. Hozir, bir minut. 5 mingtalik, 2 mingtalik har xil pulda bu. Demak, 200, 202, 302, hozir, bir minut. Alo. Ha, boryapman. Nechi pul lavash? Lavash 30 ming. 30 ming. Mana qarang, sizga 30 ming so'm pul. Rahmat.